Assalomu alaykum, hurmatli ustozim Taliya xalaba. Men bugun juda ham baxtiyorman, chunki o'zimni guruhlarimni, kanallarimni ochib yuritdim. O'sha avgustda, sentyabrda tabib 4 kursida o'qib yurganimda siz bergan vazifalarni shunaqangi chiroyli qilib yozgan ekanmanki, ya'ni qalb va'damni qilgan ekanman. Mana shu may, iyun oylarida men katta natijaga erishaman deb, ya'ni o'sha negativ so'zlarni pozitivga almashtirish, 100 ta negativni pozitivga almashtirish. Ana shu darslarimni hammasini qilib endi bugungi kunda tanishib chiqsam, qalb va'damni amalga oshirgan ekanman, realizatsiya qilgan ekanman. Ya'ni mana shu o'tgan 6-7 oy vaqtida ichida men 5 ta kurs, 1 ta retrit o'tkazdim, yaqinda 2-chi retritimni o'tkazyapman. Umuman pullarga ochilib ketdim, 30 ming 40 ming dollar katta pullarga ochilib ketdim. O'zimni o'quvchilarim bor, yaqinda mana parapsixologiya tabiblik kursini professional o'quvchilarimga berdim va o'zimni bugungi kunda akademiyamni ochib, onlayn akademiyamni ochib faoliyatimni yuritibordim. Men bugun juda ham xursandman. Shuning uchun mana shu xursandchiligimni siz bilan bo'lishgim keldi. Ustozjonim, katta rahmat sizga. Sog' salomat bo'ling. Ko'p-ko'p insonlarga, bizdek shogirdlaringiz yanada ko'payaversin va ularga mana shunday ruhiy rivoj yo'lidagi bilimlaringizni ayamang deyman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.